Feruza Normatova haqida yana muhim xabar. Bu galgi videoroligimiz boshqalaridan tubdan farq qiladi. Iltimos, videorolikni oxirigacha ko'ring. Feruza Normatovaga ham dalda, ham tanqid, ham maslahatlar yog'ilmoqda. Feruza va Olloyor oilasi yana bir bor internetning eng muhokama qilingan mavzusiga aylandi. O'zbek shou-biznesida shov-shuvlar to'xtamaydigan bo'ldi. Aktrisa Feruza Normatova turmush o'rtog'i Olloyor qamoqdan chiqqanini ma'lum qilganidan so'ng internetdagi muhokamalar yana kuchaydi. Bir qarashda oddiy xabardek tuyulgan bu voqea ortida ochilgan sirlar va aytilgan gaplar natijasida yil xabaridan ham kuchli shov-shuvga aylandi. Feruza o'z postida endi xotirjam kelinlik vazifamni ham ijodimni ham davom ettiraman deb yozdi. Biroq voqealar shundan boshlangan edi. Olloyor qamoqdan chiqqanidan so'ng ommaga murojaat qilib mish-mishlarga javob qaytardi. Endi esa uning qo'pol va shubhali bayonotlari barcha mojaroning markazida turibdi. Olloyorning so'zlariga ko'ra, oldingi ikki ayol mening xotinim emas, ular faqat aytganimni bajaradigan qizlar bo'lgan. Bu gaplardan so'ng uning postidagi kommentariyalarga to'fon yog'ildi. Olloyorni tanqid qilganlar soni shunchalar ko'paydiki, post ostidagi har ikki so'z haqorat va la'natga aylandi. Olloyorni aytganimni qiladigan qizlar edi degan gapi Shahloni g'azabini qo'zg'atdi. U endi jim turmadi va qattiq intervyu berdi. Men qizi emasman, buyruqbozlikka yurmaganman. Uning so'zlari meni ham, bolamni ham haqorat qildi. Shahlo yana qo'shimcha qildi. Nima uchun uy, kelajak rejalari haqida gapirding? Nima uchun oila qur rejalarini aytding? Agar shunchaki ma'shuqang bo'lsam, demak sen o'zing yolg'onga botgan ekansan, deydi. Shahloni bu keskin bayonoti internetni ikki bor portlatdi. Ommaviy muhokama yanada qizidi. Kimdir Shahloni qo'lladi, kimdir aybladi, lekin eng katta zarba Olloyorning o'zidan o'tdi. Barcha Shahlo va Olloyor bahsidan so'ng Feruza qanday munosabat bildirishini kutardi. Nihoyat aktrisa o'z so'zini aytdi va uning murojaati katta muhokamalarga sabab bo'ldi. Man sukut saqlagan sari gaplar ko'paymoqda. Haqiqatni bilmaganlar hukm chiqaraveradi. Man bu mojaro o'rtasida qoldim. U Olloyorning gaplariga ham muloyim, biroq qattiq munosabat bildirdi. Olloyor mening erim, lekin erkak aytgan so'zidan javob berishi kerak, deydi Feruza Normatova. Man Shahloni tushunaman. Ayol kishi sifatida u ham ayol, uning og'rig'ini tushunaman, deydi aktrisa. Ommani eng ko'p o'ylantirgan javob bu bo'ldi. Bola internet bahsi va urushining mavzusi emas. Shu orqali aktrisa barchaga mazza qilib aylanib yurgan mish-mishlarga nuqta qo'ydi. Bu mojaroda har bir tomonning o'z haqiqati bor, lekin bir narsa aniq: Feruza, Olloyor va Shahlo uchligi shou-biznesda eng qiziq mavzuga aylandi, deyiladi xabarda. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatib boring.